O'zi yangi yo'l shahri yangi desek bo'ladi, chunki atigi 5 yil avval ushbu hudud shahar maqomiga ega bo'lgan, lekin shahar deyilishiga hozir munosibmi? Nima deb o'ylaysiz? Aynan mana shu savollarga javob topish uchun bir guruh hamkasblarimiz bilan birgalikda Yulduzxon Olim va yangi yo'l shahriga press turga borgan. Lekin lavha avvalida bir kichik ma'lumot aytib o'tmoqchimiz. Hamkasbimiz ana shu yangi yo'l shahriga ketayotib, hattoki avtobus itarishiga to'g'ri kelgan. Biz yangi yo'l shahridamiz. Ushbu hudud nomini eshitgan har bir insonning xayoliga birinchi bo'lib yangi yo'l tabaqalari keladi. Ammo Toshkent viloyatining ushbu hududi nafaqat do'mboq jo'jalari, balki boshqa o'ziga xos jihatlari bilan ham nom qozongan. Bundan 4 yil avval shaharda bo'lganlar ayni paytdagi ko'rinishidan hayratga tushishlari aniq. Avvallari hech qanday infrastrukturasi yo'q, ikki qavatli binolardan ortiq ko'p qavatli uylarga ega bo'lmagan hududda hozir qator zamonaviy inshootlar qad ko'tarmoqda. Bunga misol qilib Nizomiy ko'chasida joylashgan eski poyabzal ishlab chiqarish korxonasi o'rnida barpo etilayotgan zamonaviy mehmonxona, ko'p qavatli uylar va savdo majmuasini keltirish mumkin. To'g'ridan-to'g'ri 6,5 million dollar hozirgi kunda investitsiya bu kirgizilgan. Ikkinchi etapimizda turibdi, mana ko'rsanglar bo'ladi. Bitta 25 etajli va 7ta 16 etajli domni qurilishi rejalashtirilgan. Bunga to'g'ridan-to'g'ri 16 million dollar xorijiy to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya jalb qilinishi rejalashtirilgan. Xuddi shu kuni Yangi yo'l shahar Farovon mahallasida mahalliy hunarmand Begzod Madraimovning yangi ko'rgazma pavilyoni, showroomi ochildi. Daraxt ildizidan, yog'ochdan milliy va o'zgacha uslubda tayyorlangan ushbu mahsulotlarga ayniqsa chet davlatlardan talabgor va xaridorlar juda ko'p. Ishtirokchilarning hayratlariga sabab bo'lgan ushbu mahsulotlar yaratuvchisi esa eng katta yutug'im o'zimdan qoldirayotgan maktabim deb aytmoqda. 22 ta shogird hozir yangi oldik. Xudo xolisa bu yil bilan yozda usta bo'lib chiqishadi. Oldingi shogirdlarimdan yana yutug'imiz shuki, 4 tasi hozir xorijda shu kasbni kontrakt bo'yicha ishlashyapti hozir. Hudud sanoat shaharchasi deb ham nomlanadi. Yuzlab sanoat korxonalariga ega manzilda asosan mahalliy aholi faoliyat olib boradi. 80 nafar ishchi o'rnini yaratgan kabel ishlab chiqaruvchi korxona ham ulardan biri. 2017-yilda asos solingan ushbu sexga 3 million dollar sarmoya kiritilgan bo'lib, yildan yilga faoliyatda rivojlanish kuzatilmoqda. 22 ta mahalla 80 mingdan ziyod aholisiga ega yangi yo'l shahriga press-tur qiziqarli holatlarga boy bo'ldi. Ommaviy axborot vositalari vakillari nafaqat manzil bilan tanishib axborot yig'ish, balki ularni eltish uchun ko'zlangan avtobusni itarib o't oldirishdan ham tortinmadilar. Muhim ishtirokchilar hududda olib borilayotgan o'zgarishlarga o'z ko'zlari bilan guvoh bo'lib qaytishdi. Men bir necha yillar oldin shu yangi yo'l tumanini iqtisodini ijtimoiy hayotini o'rganib, bir qator eshitirishlar tayinlaganman. O'shandagi holat bilan bugungi kundagi hayotni tasvirlaganimda juda katta farq bor. Tashrif buyurgan navbatdagi manzil esa mevalarni qayta ishlash va ichimlik sharbatlarini qadoqlash quvvatiga ega korxonada vaziyat bilan tanishish barobardi. Yuk tashishga bo'ljallangan avtokarni boshqarishga ham imkon topildi. Qiziqarli press-turga yangi yo'l shahri hokimi bilan bo'lib o'tgan ochiq muloqot yakun yasadi. Hokim xonasidan tayyorlangan maxsus lavhani esa keyingi dasturlarimizga olib qo'ydik. Yulduzxon Olimova, Fazliddin Zayniddinov, Navro'z Xushvaqtov, Markaziy studiya uchun.